Trustbank xususiy aksiyadorlik banki aholi bandligini ta'minlash, daromadlarini oshirish va yangi ish o'rinlarini tashkil etish bo'yicha poytaxtimizning Shayxontohur tumanidagi 5 mahallada 200 ga yaqin loyihalarni amalga oshirdi. Buning uchun Trustbank tomonidan 3 milliard 382 million 400 ming so'm mablag' yo'naltirildi. Beltepa, Bo'ston, Globod, Taxtapul, Kamolon darvoza mahallalarida amalga oshirilgan loyihalar natijasida salkam 500 nafar fuqarolarning bandligi ta'minlandi. Bugungi kun holatiga Trustbank xususiy aksiyadorlik banki tomonidan 193 ta mikroloyiha amalga oshirilgan bo'lib, ularning summasi 3 milliard 382 million so'mni tashkil etadi. Va bu amalga oshirilgan mikroloyihalar natijasida 487 ta fuqaroni bandligi ta'minlangan. Bundan tashqari, ushbu biriktirilgan mahallalarda biznesni rivojlantirish banki resurslari hisobidan 14 ta fuqaroga 1 milliard 25 million so'mlik loyihalari moliyalashtirilgan va buning natijasida 23 ta fuqaroning ish bilan ta'minlangan. Sartaroshxonalar, novvoyxona, tikuvchilik, kiyimlarda kimyoviy tozalash faoliyatini kengaytirish loyihalari amalga oshirilgan. Shu yo'nalishdagi loyihalarimiz mavjud hozirgi kunda. Toshkent shahrida aprel-avgust oylarida 5421 nafar aholi bandligi ta'minlandi. Bundan tashqari Trustbank xususiy aksiyadorlik banki tomonidan jami 660 million so'mlik homiylik mablag'lari ajratilgan. Buning natijasida 13 nafar ayolga uy sharoitida turli pishiriq mahsulotlarini tayyorlash va yetkazish uchun pech hamda 15 nafar tikuvchilik sohasini tanlagan xotin-qizlarga tikuv mashinalari olib berildi. Shayxontohur tumani Beltepa mahalla fuqarolar yig'inida 8520 nafar aholi istiqomat qiladi. Mazkur hududda amalga oshirilgan 39 ta loyiha natijasida jami 87 nafar fuqaro ish bilan ta'minlandi. Bundan tashqari bank tomonidan 4 nafar ishsiz fuqaro kasbga tayyorlov kurslariga o'qitildi. Yakka tartibdagi tadbirkor Saidkomil Hoshimov Trustbankdan 100 million so'm miqdorda kredit olib, kimyoviy tozalash xizmatini yo'lga qo'ydi. Iyun oyidan ish faoliyat boshladi. Trustbank yordamida 100 million kredit pul ajratdi bizaga. Shu bu masala bo'yicha kimyoviy vositalar tozalash xizmat ko'rsatish boshladi. Shu o'rinda 2 ta bo'sh o'rin ish yaratdi. Shu nuqtai nazardan hozirgi kunda xizmat ko'rsatish faoliyatini davom ettiryapmiz. 7830 nafar fuqaro istiqomat qiluvchi Globod mahallasida jami 39 ta umumiy qiymati 386 million so'mlik istiqbolli loyihalar amalga oshirildi. Buning natijasida 84 ta yangi ish o'rni yaratildi. Qolaversa, mahalladagi 8 nafar fuqaro qayta tayyorlov kurslarida o'qitilib, kasb-hunarga yo'naltirilmoqda. Ushbu mahallada yashovchi Hojaakbar Yo'ldoshov 30 yildan buyon sartaroshlik bilan shug'ullanib, xalqimizning duosini olib kelmoqda. U o'z faoliyatini yanada kengaytirish maqsadida Trustbankdan ma'lum miqdorda kredit mablag'larini olgan. Bankdan pul olib, shu joylarni ochib, mahallaga foydamiz tegish uchun sartaroshlik qilyapmiz. Bir ikkita shogirdni ham chiqaryapmiz. Niyat Xudo xolosa hammaga foydamiz tegish. Hozir 2 ta shogirdim bor. Obshiy o'zim bilan 3 ta bolalar keladi, ishlaymiz. Bundan tashqari mazkur mahallalarda Trustbank mablag'lari asosida tipografiya, savdo markazlari, avtomobil ustaxonasi tashkil etilgan. Mahallabay ishlash tizimi asosida aholining turmush tarzini yaxshilash, har bir mahalla drayverini aniqlab, bu borada aholini o'qitish va kasb-hunarga yo'naltirish bo'yicha Trustbank xususiy aksiyadorlik banki tadbirkorlarga ko'mak berishda davom etadi.